Hayot insonga berilgan aziz bir ne'mat, ammo uning qadriga yeta olmayotganlar ham borligi kishini ta'jubga soladi. Qoraqalpog'istonda o'z joniga qasd qilish maqsadida o'zini Amudaryo ko'prigidan tashlamoqchi bo'lgan bir fuqaroning hayoti saqlab qolindi. Milliy gvardiya xodimlari tomonidan amalga oshirilgan qutqaruv ishlari tafsiloti muxbirimiz lavhasida. Amudaryo tumani Qipchoq ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Qipchoq Amudaryo o'tish panton ko'prigidan ertalab soat 10lar chamasida 45 yoshlar atrofidagi ayol qasddan o'zini suvga tashlaydi. Buni ko'rgan ana shu toifalangan hududda o'z xizmat vazifasini ijro etayotgan safdor O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'riqlash boshqarmasi xodimi ayolni qutqarish uchun o'zini suvga tashlaydi va uni qutqarib qoladi. Shundan so'ng u tez tibbiy yordamga qo'ng'iroq qilib, ayol tuman tez tibbiy yordam bo'limiga yetkaziladi. Joniga qasd qilish maqsadida Amudaryo ko'prigidan o'rtasidan o'zini daryoga tashladi. Va men ushbu fuqaroni qutqarish maqsadida daryoga tushib, fuqaroni olib chiqdim. Tortib olib chiqib, tuman tez tibbiy yordam bo'limiga xabar berdim. Tuman tez tibbiy yordam kelgunga qadar bizlar yonimda sheriklarim bilan birga birinchi yordam ko'rsatishdik. Hozirda fuqaroning sog'lig'i yaxshi. Ayolning shaxsi aniqlanganda u Amudaryo tumanida istiqomat qiluvchi 1970 yilda tug'ilgan ayol ekanligi aniqlangan va unga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Ma'lum bo'lishicha u jiddiy jarohat olmagan va hozirda u bilan psixolog mutaxassislar shug'ullanishmoqda. Muhimi qo'riqlash xizmati xodimining tezkor harakati bilan bir kishining hayoti saqlab qolindi. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.